Rossiyada yürüp O'zbekiston iforni sog'inganlar bormi? Bunday bo'lsa bizni Moskva va Sankt-Peterburgdagi Abu Sahi magazinimizga tashrif buyuring. U yerda siz o'zingizni O'zbekistonda yurgandek his qilasiz. Rossiyadagi hamyurtlarimiz endilikda eng sifatli va hamyonbop smartfonlarni mingdan ortiq turini ishlab chiqaruvchisidan birinchi qo'l bo'lgan Abu Sahi do'konidan sotib olish imkoniga ega. Narxlarni bilish uchun esa siz Telegram orqali Abu Sahi rus kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Manzilni kommentariyada qoldiramiz. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Ukrainalik taniqli jurnalist Dmitriy Gardon 5-mart kuni Rossiyadan haydalgan jurnalist Mark Feginga bergan intervyusida Putindan keyingi Kremlni sohibi nomini e'lon qilgan. Unga ko'ra Rossiyani boshqaruvi Putindan so'ng darhol uni o'g'li Ivanga o'tadi. Gardonni o'z bashoratini izohlashiga ko'ra, ayni paytda Ivan 9 yoshda. Va otasi Putin taxtni topshirayotgan 2036-yilda Ivan 21 yoshga to'ladi. Dmitriy Gardonning taxmini bo'yicha Putin Rossiyani 2036-yilga qadar agar o'lmasa, hech qanday qiyinchiliksiz boshqarishi turgan gap. Jurnalist Mark Feginni bildirishiga ko'ra esa Putinni 2019-yilda Muqaddas Anna klinikasida dunyoga kelgan yana bir o'g'li ham bor. Unga Feginga ko'ra Vladimir deb ism qo'yilgan va u akasi Ivan 4 yoshga kichik. Hozir barchada savol tug'ilishi mumkin. Rossiya konstitutsiyasida mamlakatni o'lib ketgunga qadar boshqarish mumkin-ku degan modda yo'q-ku. Dmitriy Gardon bu savolga quyidagicha javob bergan. Agar Putin xohlasa, Rossiya konstitutsiyasi yana bir emas, 5-6 marta o'zgarishi mumkin. Va Gardonning ishonch bilan aytishicha, Vladimirlarning kattasi taxtni bu yilgi saylovlarda ham, keyingi saylovlarda ham topshirmaydi. Boyisi uni o'rniga nomzod hali tayyor bo'lganicha yo'q va bu nomzod faqat va faqat Vladimir Putinning o'g'li Ivan bo'ladi. Siz hozir ukrainalik jurnalist Dmitriy Gardonning Rossiyadan xoinligi uchun haydalgan Mark Feginga bergan intervyusini eshitdingiz. Endi Qo'shma Shtatlar havo kuchlariga qarashli F-35 qiruvchi samolyotlarini Ukraina osmonida Kiyev uchun razvedka parvozlarini amalga oshirganiga oid xabarga o'tamiz. E'tiborli bo'ling. Singapur mudofaa vaziri Eng Henna Bulgarian Military agentligiga axborot berishcha, Rossiyaning Ukrainadagi qo'shinlari frontga yangi turdagi Zenit raketa tizimlarini kiritishi bilan Qo'shma Shtatlar o'zini Ruminiyadagi aviabazasidan F-35 qiruvchi samolyotlarini Ukraina uchun razvedka parvoziga yo'lladi va o'sha F-35lar Rossiya armiyasining yangi turdagi Zenit raketa tizimlarini frontni aynan qaysi nuqtalariga o'rnatilgani haqida Kiyevda bosh shtabga ma'lumot berdi. Bundan tashqari Singapur mudofaa vaziri Eng Henni urg'u berishcha, Qo'shma Shtatlar Kiyevga kiruvchi samolyotlar bilan hozir ham samarali yordam bermoqda va ular faqat razvedka parvozlari bilan Rossiyaning yirik qurollari qayerdaligi to'g'risida Kiyevga axborot taqdim qilmoqda. Bu esa Ukrainani kechikish bilan bo'lsa-da, frontdagi Rossiya armiyasi to'plangan nuqtalarga hujum qilib, ularga katta talofat berishiga sabab bo'lmoqda. Bundan kelib chiqadiki, Qo'shma Shtatlar Ukraina frontiga kutilgandan ancha oldin qadam qo'yib bo'ldi va endi Singapur mudofaa vaziri Eng Hen bergan ma'lumotlarni Pentagon xalqaro miqyosda izohlab berishga majbur. Aks holda Bulgarian Military agentligiga ko'ra, Rossiya ham ertaga Qo'shma Shtatlarning bu harakatiga javoban Meksikaga o'zini qiruvchi samolyotlarini yo'llashi mumkin. Endi NATOni Rossiya bilan urush uchun tayyorlayotgan rejasiga to'xtalamiz. Chexiyaning parlamenti Lista agentligiga siyosatshunos Peter Drulakni ma'lum qilishiga ko'ra, NATO hozir Rossiya bilan yirik to'qnashuv uchun bahona hozirlamoqda va unga ko'ra Rossiya Boltiq bo'yi davlatlaridan biriga hujum qiladi. Bu hujum natijasida esa kamida 500 nafar tinch aholi vakillari bu olam bilan vidolashadi. Keyin esa Peter Drulakni bildirishiga ko'ra, NATO Rossiyani genotsidda, shuningdek Boltiq bo'yi davlatlariga hujumda ayblab, unga qarshi urush e'lon qiladi. Chexiyalik siyosatshunos Peter Drulakning fikriga ko'ra, hozir aytilgan ssenariy qachonki NATO yangi jahon urushiga tayyor bo'lsa, o'shanda bo'y ko'rsatadi. Unutganlar yoki eshitmaganlar uchun yangi eslatma. NATO bilan Rossiyani katta maydonda yuzma-yuz kelish haqida 4-mart kuni Rossiya Tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov ham ogoh
ogohlantirgan edi. Lavrovga ko'ra NATO Rossiyaga juda katta armiyasi bilan yurish qilishni rejalashtirmoqda va ular bu urushni Krim ko'prigini portlatish bilan boshlamoqchi. Sergey Lavrovning bildirishiga ko'ra NATO Qo'shma Shtatlar mudofaa vaziri Lloyd Austinning gapiga kirib, uni va'dalariga uchib, shu kungacha ko'p xato qildi. Rossiya esa NATOni bu xatolarini kechirdi. Izoh: Lavrov Ukraina askarlarini NATO tomonidan tayyorlanishini va Kiyevga uzoq masofali raketalarni berilishini nazarda tutgan. Xullas, Sergey Lavrovga ko'ra endi Rossiya NATOni bu safar aniq kechirmaydi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfovlan bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.